Xalq deputatları Surxondaryo viloyati kengashi huzuridagi ijtimoiy sheriklik komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda ijtimoiy sheriklik komissiyasining 2023-yil faoliyati yakuni, xalq deputatlari viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondining 2023-yil faoliyati yakuni, jamoat fondining 2023-yil davomidagi moliyaviy xo'jalik faoliyati bo'yicha taftish komissiyasi hisoboti, jamoat fondining 2024-yildagi daromad va xarajatlar smetasi va boshqa masalalar muhokama etildi. Ta'kidlanishicha, so'nggi yillarda nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash davlat organlari va ular o'rtasida ijtimoiy sheriklikni kuchaytirish, ta'sirchan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish, shuningdek ushbu sohani tartibga soluvchi huquqiy bazani takomillashtirish borasida izchil ishlar olib borildi. Albatta bu ishlarni amalga oshirishdan maqsad bitta. Bugun rivojlanadigan shiddat bilan rivojlanadigan O'zbekiston Respublikasidagi har bir hududda hududdan kelib chiqib, o'sha yerdagi muammolarni bartaraf etish uchun turli tanlovlar e'lon qilinadi. Bu tanlovlarda o'sha nodavlat notijorat tashkilotlari ishtirok etishadi, loyiha yozishadi va o'sha loyihalarga ketadigan xarajat bularga to'lab beriladi. Bu yana qaytadigan pul emas. Bu mana shu jamiyatdagi har bir fuqarolarimizni nodavlat notijorat tashkilotlari tomonidan targ'ibot, tashviqot ishlari olib boriladi. Amalga oshiriladigan ishlarning natijasida tanlovda ishtirok etganlar bir qancha ishlarni amalga oshirish mumkin. Ma'lum vaqtga bu tanlovlar 6 oyda, 9 oyda o'sha ko'zlangan maqsadga erishish uchun harakat qilishadi va bu tanlovlarda ishtirok etgan nodavlat notijorat tashkilotlari bugun biz ko'rgan yig'ilishda ayrim muammo va kamchiliklar ham ko'rinib qoldi. Buni to'g'ridan to'g'ri biz jamoat komissiyasi a'zosi sifatida fonddan bu narsalarni so'radik va bunga aniqlik kiritildi. 2023-yilda bajarilmay qolgan ayrim ishlar to'g'ridan to'g'ri bugun komissiya a'zolari bilan kelishib olgan holda mutasaddi tashkilot rahbarlariga va tumandagi hududlardagi nodavlat notijorat tashkilotlariga o'sha beriladigan mablag'larni yana ishlatmay qolmasdan bu yo'nalishda faoliyatni faollashtirish to'g'risida gaplashib oldik. Eng asosiysi bilasizmi, bugun agar mana bu targ'ibot tashviqot ishlari to'g'ri olib borilsa, o'sha chekkadagi qishloq, mahalla, ovullarimizda ham muammolarimizni anchasi hal bo'lib ketadi. Tadbirda jamoat fondining 2024-yil uchun ish rejasini tasdiqlanib, 2024-yilning birinchi davlat granti tanlovi, yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili, davlat dasturi ijrosini ta'minlashda nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini faolligini oshirish mavzusida e'lon qilish haqida qaror qabul qilindi. Mana joriy yil davomida jamoat komissiyamizning qaroriga asosan xalq deputatlari viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondi tomonidan 7 ta grant tanlovlari e'lon qilindi. Grant tanlovlariga mana shu taklif tushgan takliflardan 21 ta nominant tashkilotlarni loyihalari g'olib deb topilib, mana bu loyihalar asosida 1 milliard 20 million so'mdan ortiq mablag' moliyalashtirib berildi. Bundan tashqari prezidentimizning qaroriga asosan joriy yil davomida viloyatimizda faoliyat ko'rsatayotgan nogironlar jamiyatlari, jumladan nogironlar jamiyatlari, ko'z ojizlar jamiyatlari, karlar jamiyati hamda viloyat nogironlar assotsiatsiyalari faoliyatini qo'llab-quvvatlash uchun ajratilgan 4 milliard 35 million so'm miqdoridagi mablag'lar bu tashkilotlarni qo'llab-quvvatlash uchun ajratib berildi. Bundan tashqari Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi tomonidan moliyalashtirilgan 4 milliard 471 million so'm miqdoridagi mablag' bu viloyatimizda faoliyat ko'rsatayotgan savdo sanoat palatasi hamda milliy madaniy markazlar, bular tojik, turkman milliy madaniy markazlari va rus milliy madaniyat markazi xodimlarini qo'llab-quvvatlash uchun ularga nisbatan moliyalashtirib berildi. Kelgusi yil faoliyatimiz rejasi, ish rejalarimiz tasdiqlandi va navbatda e'lon qilinadigan birinchi grant tanlovi mavzusi va yo'nalishlari ham hozirgi yig'ilishimizda tasdiqlandi. Har bir grant tanlovida ajratilgan mablag'lar me'yor belgilangan, ularning 20% mana shu nodavlat tashkilot xodimlariga ish haqi uchun,
15% ularning moddiy texnik ta'minotini mustahkamlash masalasiga va 5% boshqa xarajatlarga rejalashtirilgan. Qolgan 60% miqdordagi summa mana shu loyihada ko'rsatilgan tadbirlarni amalga oshirish uchun to'liq yo'naltiriladi va bu amalga oshirilgan ishlarning natijasi monitoring qilib borib, agar noto'g'ri sarflanish holatlari aniqlansa, ularni qaytarish choralari ko'rib boriladi. Yig'ilish davomida jamoat komissiyasi a'zolari tomonidan bir qancha takliflar bildirildi. Shuningdek, davlat grantlari va davlat ijtimoiy buyurtmalarini ajratilishi bo'yicha kelgusida bajariladigan ishlar kelishib olindi.